Vokzal, Uzgazoy заправка ni to'g'risida новостройка uch xonali xonamiz срочно sotuvga chiqdi. 85 kvadrat. Mana shu bolalarimiz uchun alohida yotoqxona, garderob, shkafni ham mana shu akam super lyuks qilgan. Mana shu детский bolalar xonasi, har bitta xonasiga televizori bor. Bu esa zal qismi bo'ladi. Kamida 1,5-2 metrlik mana shunaqangi lyustra, мягкий mebel qo'ygan, terezasi bor. Mana shu gullarni qo'ygan akamiz. Ana endi kattalar uchun yotoqxona. Man sizlarga birdan mana shu tashqari eshikdan ko'rsataman. Tashqari eshikdan kirganda сразу chap qo'limizda garderob, shkaf, yevro montaj qilingan. Mana shu limonchalariga nechi. Zal, bolalar uchun yotoqxona va kattalar uchun yotoqxona. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Авторский dizayn qilgan deyaptilar akamiz. Bu xonasiga ham terezasi bor, ikkita batareyasi bor. Двухконтурный котёл turibdi, oyoq tagimiz тёплый пол bo'lgan, juda ham issiqqina. Ayollarimiz yaxshi ko'radigan bitta кухня ni ko'rsatamiz. Hamma sharoiti bor, bitta mana shu yerga duxovka bilan yana isitgich olsangiz bo'ladi. Раковина, gaz plita, вытяжка, bu xonasiga ham terezasi bor. Mana vokzal, trassa shunday to'g'ringizda turibdi. Kimga mana shu xona qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Срочный aloqaga chiqinglar. 85 kvadrat, har bir kvadrati 1000 dollardan. O'zi bu дом da bir kvadrati 1000 dollardan коробка bo'lgan bir paytda sizga man tayyor заходящий жилец ini ko'rsatyapman. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga срочный aloqaga chiqinglar, chunki bir kunga sotilib ketadi. Vokzal territoriya bilasizlar, Samarqand bo'yicha narxi har yili 5-6 ming ko'tarilyapti. O'sha uchun ulgurib qoling.